Qaynasi, qaynotasi bormi, izdan qaytib kelganmi deganlarga, bu dadam. Meni xo'jayinim bilan. Bu oyijonim. Bu o'zimni ayam. Mana tog'ga kelib yotibmiz. Varrak uchirdik. Rosa uchib ketdi, uzilib ham ketdi. Ana endi baylab uchyapti mana. Shashka o'ynashdi bolalarimiz. Topdiki, qizim. Aynan, ay, rosa chiroyli joy ekan. Eh, qizimga qachon aql berarkin, Xudoyim. Charchatyapti. O'g'lim sizga sabr bersin, shuncha yildan beri men sabr qildim, siz endi sabr qiling, deyapti xo'jayinimga dadam. Voy joningga sikib bo'ldi. U u u u dadam, deyapti dadam. Qudalar shashka o'ynashyapti, kim yutsa o'sha yig'ishtiradi, deyapti. Baribir man yig'ishtiraman. Monopoliya o'ynash oson emas ekan. Rosa aqllilar o'ynayotgan manga bas ekan. Dadam 10 marta, 100 marta tushuntirsa ham meni aqlim yetmadi. Osh история olaman deb, mana osh qilib beryapman desam, xo'jayinim bor yo'q ovqat qilishni bilmaysan, o'zim qilaman, deyapti. Judayam chiroyli manzaralari, manzar, sharoitlari ham yaxshi. Bu Tugobay Shamorbon. So'ravermanglar qayerda bu deb. 400 mingdan 1,5 milliongacha ekan.